Men Qadir Berdiyeva Sharifa Bonu, hozirda data o'quv markazida ofis dasturlari bilan ishlash kursida o'qiyman. Mana dataga kelish fikrim o'zimdan katta akamgan bega boshda, keyin shundan keyin menganman. Shu yerdagi atmosferani, innovatsion texnologiyalari, o'qitish uslubi shularga asoslanib bergan, ta'riflab bergan. Biz hozir bir oy davomida Microsoft Word dasturini o'rgandik. Endi xudo xolasa Excel dasturini boshlaymiz. Mana bu yerdagi dars jarayonlarindagi yoqmagan taraf hali bo'lmadi. Chunki hammasi zo'r, kamchiliklar, boshqasi umuman yo'q. Bo'sh vaqtimda qo'shimcha kursim bor. IELTS'ga tayyorlanib turibman hozirda. Hayotimdagi men uchun eng muhim narsa bu ota-onam. Mana bildirgan ishonchini oqlash. Kelajakdagi maqsadlarim hozirda bank iqtisod yo'nalishi bo'yicha o'qishga qabul qildim bu yil birinchi kursga. Shu bo'yicha o'qishni davom ettiraman va IT bo'yicha bida yana datada o'quv markazida qolib IT bo'yicha malakam oshiraman. Men hayotda motivatsiyalarni o'zim akamdan olaman. Masalan, nodir yo'nalishni tanlayjak bo'lsam, akamdan maslahat so'rayman Birinchi berjak savollari sizga shu narsa senga yoqadimi? Keyin u ishni afzalliklari, boshqa bir taraflari haqida so'raladi. Dataga gamastarlingi bo'lmu, ko'p kompyuterga tushmaydi. Masalan, Word dasturini o'rgangan bo'lsak, Wordda ko'ra yozishni bilar edi, hozir ko'p narsa